ishonch kerak deb o'ylayman. Bitta gapirasiz to'g'riligingizni, ikkita gapirasiz, endi ha deb aytib, ha deb sizga unaqa edi, bunaqa edi degandan keyin odam portlaydi-da, menimcha. Bilmadim. Yer tagida yurgan baliq ham ilon ham chiqib ketsa kerak. Shuning uchun odamda ishonch bo'lish kerak deb o'ylayman. Iltimos qilardim ayollarga ham, erkaklarga ham, ayrimlarga qovushishdagi ayollarni yoki turmush o'rtoq xo'jayinlarni qalbiga quloq solinglar. U nima demoqchi, nima xohlayapti? Nimaga bu yomon bo'lib ketyapti tili? Nimaga bu zahar bo'lib ketyapti? Demak, bu yerda mening ham aybim bordir degan narsa bo'lishi kerak. Faqat sen yomonsan, sen yomonsan desangiz bo'lmaydi. To'g'risi. Chunki hozir yo'q, yaxshi muxlislar, xudo shukr. Yaxshiman.